Keyingisi mehrigiyo damlamasi yog'larni eritishga yordam beradimi? Mehrigiyo damlamasini yog'larni eritish haqida bilmayman, lekin yog'larni eritish haqidagi umumiy qoida qanaqaligini tushuntirib beraman. Inson tanasi o'zidagi ortiqcha yog'larni parchalashi uchun bitta shart albatta amalga oshishi kerak. U qanaqa shart desiz, sizni kundalik yeyotgan kaloriyangiz yoki ovqat miqdoringiz sizga o'sha kunga kerak bo'ladigandan kamroq bo'lishi kerak. Buni kalorik defitsit deb nomlanadi yoki kaloriya tanqisligi. Agar siz kaloriya tanqisligida ushlasangiz tanangizni, tanangiz majbur bo'ladi o'zidagi yog'larni olib kundalik kaloriyangizni qoplash uchun nima qilishga parchalashga. Masalan, tuyada Makkadan Madinaga savdogarlar borishadi, to'g'rimi? Makkadan chiqayotgan tuyani qarasangiz, o'rkachi katta bo'ladi va tikkatib turgan bo'ladi. Va Madinaga yetib borganda agar tuyaga qaraydigan bo'lsangiz, o'rkachi kichkinalashgan bo'ladi va yumshab, ya'ni sharpayib qolgan bo'ladi. Buni sababi nima desangiz, tuyani o'rkachi yog'dan iborat bo'ladi. Va Makkadan Madinaga borayotgan tuya shu yo'l davomida kundalik o'ziga kerak bo'ladigan kaloriyani iste'mol qilmaydi. Natijada u doimiy ravishda kalorik defitsit yoki kaloriya tanqisligida bo'ladi. Natijada u to Makkadan Madinaga borgunga qadar o'zini o'rkachidagi yog'ni nima qilib boradi? Parchalab o'zini har kunga o'sha kaloriya yetishmovchiligini qoplab boradi va natijada u yog'ni nima qilyapti? Parchalayapti. Inson tanasi ham o'zidagi yog'ni, ya'ni ortiqcha yog'ni parchalash uchun albatta va yana albatta kaloriya tanqisligida bo'lish kerak bo'ladi. Bu ikkita holatda bo'ladi. Bittasi kundalik ovqatingizni miqdorini kamaytirish va kundalik harakatingizni ko'paytirish. Bu ikkita narsa orqaligina kaloriya defitsitiga, ya'ni tanqisligiga erishish mumkin bo'ladi. Xrom ichsa shirinlik yemaydigan bo'ladimi degan savol so'rashibdi. Birinchi navbatda to'g'ri tushunaylik. Shirinlikni yeyishga xohish bu insonni geniga o'rnatilgan, insonni genida bor narsa. Sabab nimaga desangiz, sabab aynan shirinlik yeyishga inson tanbalish tizimida ko'proq xohishi bo'ladi. Masalan, oddiy bitta misol. Mani 1 yasharlik qizimda og'ziga tvorog sosangiz chiqarib tashlaydi-da, lekin shokolad sosangiz yeydi. Sabab inson bironta qandaydir shirin ta'mni ko'proq yaxshi ko'radi oddiy bemaza yoki shirini bo'lmagan ta'mga qaraganda. Shuning uchun ahamiyat bersangiz tvorogga ham, shirguruchga ham yoki boshqa ovqatlarga ham ba'zida shakar solib yeyishadi. Kerak bo'lsa qulupnayni ham shakarga botirib yeyishadi, bilasiz. Bu nimaning hisobiga? Bu biz shirinlikni yaxshi ko'rishimizning belgisi. Endi savol, xrom ichsa shirinlik yemaydigan bo'ladimi desangiz, yo'q. Xrom ichasmi yoki har xil minerallar ichasmi yoki vitaminlar ichasmi boshqalar ichasmi shirinlik yeyishga xohish insonda saqlanib qoladi. Endi siz nima qilishingiz kerak desiz, siz agar shirinlikka o'rgangan bo'lsangiz, birinchi navbatda miqdorni kamaytirishdan boshlang. Masalan, kremi ko'p, tort yoki har xil shirin baland shirinliklar nimasi, sog'lomroq, tarkibiga shakar qo'shilmagan, kremi yo'q, misol uchun biskvitiga kamroq shakar qo'shilgan narsalardan yeyishni boshlasa bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, desert yemoqchisiz ovqatdan keyin, to'g'rimi? Desertga nima yesa bo'ladi desiz, har xil fruktlardan, misol uchun shirin nok yesangiz bo'ladi, shirin olma yesangiz bo'ladi. Bu ham sizga o'sha shirinlikka bo'lgan ehtiyojni qondirishga yordam beradi. Bu degani, shirinlikni ham yomonroqlari bor, nisbatan yaxshiroqlari bor. Siz aytaylik tortlar, kremi ko'proq, har xil o'sha kremlilarni yeydigan bo'lsangiz, sal kremsizligiga, kremi kamroq, faqat biskvit bo'lgan va tarkibiga shakar kamroq qo'shilganlariga ahamiyat bering va uni miqdorini ham sekin-sekin chegaralab boring. Keyin shirinlikda yana bitta g'alati holat bor. Shirinlikni qancha ko'p yesangiz, unga bo'lgan ehtiyoji shuncha baland bo'ladi. Shirinlikni qancha kamaytirsangiz, unga bo'lgan ehtiyoji shuncha kam bo'ladi. Men o'zimdan misol qilaylik. Agar men shirinlik yemay yursam, odatda shirinlikka bo'lgan ehtiyojim juda ham baland bo'lmaydi. Lekin mehmondorchilikka yoki uyda mehmondorchilik bo'lib 2 kun, 3 kun shirinlikni ko'proq iste'mol qiladigan bo'lsam, 4-chi kuni yana yegim keladi ko'proq. Natijada qancha uni ko'p iste'mol qilsangiz, unga nisbatan ehtiyoji shuncha ortib boradi. Siz unga xohishni kamroq bo'lishini xohlasangiz, uni iste'mol qilganda kamroq miqdorda va haftada 1 yoki 2 marta iste'mol qilsangiz, aynan shirinlikka bo'lgan ehtiyojingiz kamayadi. Xrom ichasmi, hozir inositol chiqdi, inositol ichasmi, kollagen ichasmi va boshqalar ichasmi, bular o'z yo'lida yordam beradi sizga. Lekin siz o'shani ichsam, mana shirinlik yeyishim to'xtirgan yoki shirinlikka bo'lgan ehtiyojim to'xtirgan deb umid qilmang, toki siz o'zingiz ma'lum tartibga rioya qilmaguningizcha unga bo'lgan ehtiyojingiz yoki unga bo'lgan xohishingiz to'xtamaydi. Men kam ovqatlanaman, lekin ozmayapman. Kam ovqatlanish yoki ko'p ovqatlanish bu nisbiy narsalar. Masalan, aytaylik, men 120 kg'lik do'stim bilan o'tiraman. Aytaylik, u o'zini kam ovqatlayapman deb o'ylaydi. Masalan, men o'tiraman, u menga qaraydi, "Voy, sen ko'p ovqat yerkansan," deydi, to'g'rimi? Lekin kunning oxirida u 120 kg, men 70 kg.
Natijada umumiy olib aytganda u mandan albatta ko'p ovqatiyapti. Shuning uchun siz ovqatni kam yeyman yoki ko'p yeyman emasdek, ovqatingizni yeyishingizda kundalik qiling. Ertalab nima yeyapsiz, qancha yeyapsiz, tushda nima yeyapsiz, qancha yeyapsiz, kechqurun nima yeyapsiz, qancha yeyapsiz. Taxminan shuni bir hafta qiling. Buni keyin mutaxassis bilan maslahatlashing. Qani nima yeyapsiz, nima o'tib ketyapti sizning ovqatingizning tarkibida, yashirin qandaydir kaloriyalar bormi va yeyotgan ovqatingiz aynan sizni nima uchun semirtirayotganini o'rganishga harakat qilish kerak. Bundan tashqari, sizning yoshingiz, modda almashinuvingiz, qalqonsimon bezining faoliyati, stress gormonlaringizning faoliyati va insulinga nisbatan chidamliligingiz qanaqa darajadaligi ahamiyatga ega. Masalan, ikkita bir xil yoshdagi odam, lekin bittasida qalqonsimon bezining faoliyati yomon, insulinga chidamliligi buzilgan, modda almashinuvi past bo'lsa, haligi odam ikkalasi bir xil ovqat yeyishiga qaramasdan bittasi semiradi, boyiga aytgan muammolarim bormi? Ikkinchisi semirmaydi. Yuqorida aytganimdek sababi ma'lum. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Biz shunchaki ovqatni kam yeyapman, ko'p yeyapman yoki kam yesam ham semirayapman yoki ko'p yesam ham semirmayapman, bunaqa o'lchash kerak emas. Biz vaziyatni aynan o'sha odamning holatidan, o'sha odamning yoshidan, o'sha odamdagi bo'lishi mumkin bo'lgan boshqa tibbiy muammolar, qalqonsimon bezi muammolari, aynan qand almashinuvida bo'lishi mumkin bo'lgan muammolarni hammasini nazarda tutishimiz aynan sizni ozishingizdagi bo'layotgan muammolarga yechim topishga yordam beradi.